Assalomu alaykum qadirdonlar, charchamayapsizlarmi? Bugun mana bitta Qoraqalpog'iston Respublikasi Taxiatosh tumanida bitta qadirdonim bor. Aka yana mani oldimga kelibdilar. Aka bilan ishga kirganimdan beri mana 4-5 yil bo'lgan bo'lsa, shu davr ichida birga hamkorlik qilib kelamiz. Akani bugun qutlab tushunchisini olamiz deb keldik. Xudo xohlasa, o'z akani sekin sizlarga tanishtiraman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizdan Murodbek aka, yaxshimisiz? Shukr, yaxshi, rahmat. Baribir sizni chaqirdim-a Toshkentga. Ha, keldik-da, har yil kelamiz o'sha yerga. Xudo xolasa, xudo xolasa. O'zingizni bir tanishtirib qo'ying bularga, muxlislarga. Men Qoraqalpog'iston Taxiatosh tumani Kenegas obrazi joylashgan fermerman. Hamma traktor uzga keldik, har yil texnika olamiz shu yerdan, agregat. Mana bu yil ham kelib bitta traktor, bitta kasilka olyapmiz. Rahmat, men ertalab kelgandik, mana ishimiz bitdi, hozir yuklayapmiz, mana xudo xolasa. Aka, menga bitta traktor o'zining kollektivini, ishchilarini qalabirsa Muzaffar aka, rahmat. Necha yildan beri shu yerga kelaman, qancha zot texnika agregatlarni olaman, rahmat. Ishni bir pasda bitirib berdi. Endi xudo xolasa Qoraqalpog'ga kelamiz yuklab. Xudo xolasa, endi sizga bitta savolim bor. Menga tuning qilib ber, hech kimni yo'q bo'ladigan variantda qilib ber degandingiz. To'g'ri. Kelishimga tayyorlab qo'ydingiz. To'g'ri. Tuning sizga yoqdimi, yoqmadimi? Tuning bilan yoqdi, ko'ring. Zo'r qilib ishlangan bari, konditsioneri ichi obshipka qilingan, qo'liklar qilingan. Rahmat, Muzaffar aka. Magnitofon, hamma narsasi bor. Hamma narsasi bor. Traktor mokir asfalt rayonda qilganmiz, qadirdonlar. Mana bitta narsa. Negativchilar qani bu naklekasi demaylar. Hozir naklekasini yopishtiramiz, chunki syomka qiladigandik. Tez syomkaga olib akani. Bo'lmas ketib qolaman deb qiynayaptilar mani. Bu variantda qilib berdik. Texnika Rossiya ham chiroyli ochildi. Buni bilasizlar, oldin ham chiqarib berganmiz. Buxoro viloyatida sotiluvdi adashmasam. Endi qaranglar, mana bu 82-si zavodga chiqqan holati. Bu tuning qilingan holati. Savol, qaysi biri nima deydi, chiroyliroq, qaysi biri ko'zni quvnatadi sizlarga? Kommentariyada yozib yuborasiz mana. Bu 82 zavodskoy holatda, a bunisi tuning qilingan holatda. Mana egasini chiroyli turishlaridan o'zi qaysi biri yaxshiligini bilib olsanglar ham bo'ladi. Endi shuncha narsa qilgandan keyin akaga bitta kompaniya nomidan sovg'amiz bor. Xudo xolasa. Rahmat. Shu narsani yaxshi kunlarga ishlatib, endi arzimas unaqa katta narsa deya olmayman, lekin arzimasa ham e'tibor. Hani buni haydaydigan akalar bordi, men taniyman, o'shalarga berasiz uni. Ha, to'g'ri. Xudo xolasa, biz kompaniya eslab yuradi. Rahmat. Texnikani bir atrofini ko'rsatib berasizlarga. Texnikani shundan olib, shundan holatga keltirib, olib ketib, mazza qilib ishlatsa, u boshqachada. Bu holat ham zo'r ideal, lekin biz mana holatga ham sizga shu narx ichida keltirib bera olamiz. Xudo xolasa hammaga nasib qilsin. Hammani shu traktor bordan xursand bo'lib chiqishini tilaymiz. Tog'a bilamiz, eskidan qadirdonmiz. Xudo xolasa yaxshi shundan bo'lib qolaylik. Rahmat. Yaxshi kunlarga ishlating. Muzaffar aka, rahmat sizga. Har yil kelamiz, mana yana aytay. Qancha texnikalarni oldik? 892-ni oldik, press podvorchiklarni oldik, boshqa agregatlarni olyapmiz. Hammasi zo'r ishlayapti. Rahmat Muzaffar aka. Sog' bo'ling aka. Salomat bo'ling, haydang. Sog' bo'ling. Sildomov tog'a, traktorsiz ismini aytib qo'ying. Shu esdan chiqib qoldi. Har safar aytaman deyman. Traktorchimizning ismi Maqsud aka. Maqsud aka. Maqsud aka, mana shu videoni ko'rgan bo'lsangiz, sizga men tog'adan arzimagan sovg'a berib yubordim. Xudo xolasa, olib va eslab mani ishlatib yuring. Texnikani yaxshilab qarab, artib tozalab, iltimos. Chunki borganimda ko'rsam, afv bo'lmaydigan holatda chiroyli qilib bering. Mana sizga texnik ideal holatda topshirdim mana.